Bugungi paytlarda 2-2,5 sotilik joylarga juda talab katta, sababi bizanikida juda aqlli to'rxona 5 xona kvartirani puliga 2 sotixga 2 qavat plus podvol, undan tashqari hovlisida yashil maydonga, mashinaga, yozgi oshxonaga joy qoldirilgan holda qurishyapti. Gap yo'q albatta. Nimaga bunaqa deyapman? Sabab ko'pchilik qidirgan o'sha kichkina sotilik joylarda yana bitta hovlimiz sotuvda. Kelinglar, kimga qiziqarli bo'lsa birgalikda ko'rib chiqamiz, narxini esa oxirida aytib o'tamiz. O'sha mahallamiz umumiy ko'rinishi juda nozik odamlar yashasa-da, sababi mahallani boshiga slide pan qo'yib qo'ygan, degan mashinaga kirishmas ekan. O'sha sotuvdagi obyektimiz. Bu obyektimiz Ungulda joylashgan. Ko'rib turibsiz, ikki taraf mahalla. Bu tarafga keladigan bo'lsak 30 metr, bu tarafi 16 metr. Umumiy maydoni 980, ya'ni 2 to'rdan ikkita uchastka tursa bo'ladi. Kelinglar, hovlini chiqamiz, birgalikda ko'rib chiqamiz. Mana hovlini umumiy ko'rinishi. Hovlimiz to'g'ri to'rtburchak zaborlari bilan. Bu yerda kommunikatsiyadan gaz yo'q, hammasi bor, muammo yo'q. Bu joylarimiz Yangi O'zbekiston bog'iga yaqin. Manzil Yashnobod, Tuzem. Xo'p, kimga qiziqarli bo'lsa, egalar har bitta sotiga 19 mingdan so'rashyapti, ya'ni tepasida turib baraka qilsanglar bo'ladi. Egalarni nomini tegida qoldiramiz.